Til millat ko'zgusi. Har bir xalqning yoshi uning ona tilining tarixi bilan o'lchanadi. Ildizlari bir necha ming yillarga borib taqaladigan tillardan biri bu o'zbek tilidir. Bu tilda Orxon Inasoy bitiklari, Navoiy, Bobur, Mashrab kabi ulug' zotlarning asarlari dunyoga keldi. Bundan roppa-rosa 34 yil muqaddam, ya'ni 1989-yil 21-oktyabr kuni mamlakatimizda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Bu qutlug' sana munosabati bilan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida Ona tilim sen ruhimning qanotisan nomli adabiy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Bilamizki, til millat ko'zgusi, millatning bebaho xazinasi hisoblanadi. Mamlakatimizning ijtimoiy, siyosiy, madaniy, ma'rifiy taraqqiyoti ham aynan bu o'zimizni, ya'ni millatning tilida o'z aksini topadi. Millat bilan til bir-biriga bog'liq hisoblanadi. Ya'ni bir davlatning tili uzoq o'tmishga borib taqalsa, demak, uning tili ham qadimiy, xuddi o'sha davlatning o'zi kabi qadimiy hisoblanadi. Xuddi shunday Qadimiy tillardan bu aynan o'zbek tili hisoblanadi. O'zbek tili milloddan avvalgi 4-asrdan to hozirgi kungacha o'z rivojlanib, o'sib bormoqda. Hozirgi kunda esa o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 34 yilligi munosabati bilan bizning ham universitetimizda aynan til bayramiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tmoqda. Har bir millatning tarixi bu tilida aks etganligi kabi biz ham tilimizni ardoqlashimiz, uni kelgusi avlodga sof va hozirgi kundagi jozibasi bilan yetkazishimiz bizning oldimizda turgan dolzarb vazifalarimizdan biri hisoblanadi. O'zbek tilini asrashimiz va o'zbek tilini o'sha sun'iy intellekt tili, ya'ni bir so'z bilan aytganda internet tiliga aylantirishimiz bizni oldimizda turgan dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Mana shu muammoga yechim topsak, biz tilimizni asrab qolishimiz va kelgusi avlodga yetkazib berish vazifasini bajargan bo'lamiz. Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyot universitetida bir necha kundan buyon til bayrami munosabati bilan bayram shukuhi davom etib kelmoqda va aynan shu tadbir ham shu bayramlarning davomi sifatida ko'rilmoqda. Kuni kecha o'tkazilgan konferensiyalar, bu konferensiyalarda o'tkazilgan talabalar o'rtasidagi va o'qituvchilar o'rtasidagi ilmiy maqolalar barchasi mana shu ona tilimizni mustahkamlash, uni kelajagini rivojlantirish va tilga bo'lgan katta e'tiborni namoyondasi bo'lib xizmat qiladi. O'zbek tilining sofligini ta'minlab qolish uchun, uning kelajagini boyitish uchun aynan mana shu yoshlarimiz ongiga shunday holatlarni singdirishimiz va ularga tushuntirishimiz zarurki, ayniqsa ularni birinchi o'rinda shu tilning boyish manbalarini o'z ichki imkoniyatlari asosida olib qolishlari, ya'ni tashqi manbalar asosida boshqa chet tillardan so'zlar o'zlashtirmasdan turib o'z tillarida erkin gaplasha olishlarini ta'minlash lozimligi birinchi o'rinda ko'riladi va undan so'ng esa yoshlarimiz ongiga aynan til millatning ruhi ekan, ularning ongiga mana shu ruhiyatni jamlash va o'tlayotgan darslarimizda, har bir o'tlayotgan tadbirlarimizda yoshlarni millat ruhida tarbiyalagan holda o'z tillarida erkin va o'z tillarida to'laqonli so'zlashishlarini imkoniyatini kengaytirishimiz lozim deb o'ylayman. Tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz degan edi mutafakkir bobomiz Alisher Navoiy. Bugun shiddat bilan taraqqiy etayotgan zamonda tilimizni sof va tabiiy holda asrab qolishimiz bevosita millatimiz kelajagi uchun ham muhim o'rin tutadi. Mana shunday tadbirlarning tez-tez tashkil etilishi esa yosh avlod ko'nglida vatanparvarlik, milliy o'zlik tuyg'ularini shakllantirishga xizmat qiladi.